Ya tawbetin, wa aziz birodarlar shu azon aytishdan oldin bir kichkina e'lon esimizdan chiqibdi meni bir doktor amakim borlar saidlardi o'zlari o'zlari professor ko'p bir yaxshi odam mana yani shu kovid uh, bilan kasallangan yuzdan oshiq kasallarni davoladilartekinga birorta o'lim bo'lmadi u kishini bemorlarni orasida hozirgacha davolayaptilar u kishi iltimos qildilar mendan shu gapni ayting jamoatga kuz keldi mana sovuq tushdi odamlar o'zlarini saqlasinlar umuman sovuq narsa iste'mol qilmasin hatto sovuq qovun sovuq uzum bo'lsa ham xоlodilникdan olib iste'mol qilmasin oyoqlariga paypoq kiysin uyda ayollar va bolalarga kelinlar va qizlarga e'tibor qilsinlar hovliga bo'lsa ham oyoq yalang chiqmasinlar egnilariga qalin kiyinib oyog'iga qalin kiyintirib hovliga suv sepishda ham ehtiyot bo'lsin deyapti doktor suv sepaman deb ham shamollab qolyapti shamollashning har bir turi mana bu pnevmoniyaga yoki covidga sabab bo'lyapti deyapti tamom og'risa bo'ldi davom etib ketyapti inson g'aflatda qolib ketyapti vafot qilgan odamlarni shuni ko'rdik yaxshiman deb yuribdi chunki o'pkada og'riq bo'lmas ekanda o'pkaga o'tib ketyapti og'rimaydi sezmay yuradi yaxshiman deb ikki marta yo'talib qo'yadi xolos isitmam yo'q deyapti lekin ikki uch kunda uni o'pkasini o'ttiz qirq foiz qoplab olyaptida oxiri apparatga ulanyapti va o'tib ketyapti shuning uchun birodarlar o'zimizni saqlaylik u jumadan keyin vaqtingizni olib bu e'lonni aytishim sababi bu dolzarb bo'lgani uchun uydagilarni bolalarni ayol qiz kelinlarni hamma yor do'stlarni asraylik qalin kiyinaylik sovuq narsani iste'mol qilmaylik konditsioner endi havo sovib qoldi ishlatmayapmiz juda ehtiyot bo'laylik ayniqsa moshinada shamollashdan oynani ochib yuvishdan va hokazo o'zimizni saqlaylik birodarlar bu ommaviy dard ommaviy tavba tazarrur qilaveraylik inshaalloh alloh o'zi ko'taradi bu baloni <laughs> تمحو الخطايا والذنوب وتزيل هم القلب عن